Dada, ana tekinxo'r kuyovingiz keldi. O, Haval Julio. Ha? Jannatdan qaynatam. Bugun nomerdan telefon qilib topamiz deganda siz, ha? Tinchlikmidi kuyov? O, salonni kengligini qara. Tinchlik, tinchlik, dadajon. Dada, bu ko'zing o'laymi o'lgurda bir gap bor, tinchlikka o'xshamayapti. Ha, yuringchi, bir oyog'ini ko'raylikchi mashinani. Rosa yumshoq mashinami ekan, полицейский ni ham siqmadi. Ha, zo'r ekan. Uzoq yo'l yursam odam charchatmaydi. Oilaviy mashina. Maqsadga o'ting, kuyov bola. Nima bo'lyapti? Ha, qaynatajon, yaqinda to'g'rinchisi ko'payishdi. Роддом ni ko'rmadingiz? Birov nima demasmi? Ana man sizga aytdim, dada, buningizni ko'zlari bejob. Ochanaqa mana shu mashina yo'q. Pochcha, menga ham dadamdan biron narsa meros qoladimi? Man ham ertadan keyin uylanadigan odamman. Ochanaqa aralashma. E, kuyov, qutulamanmi shu bilan, ha? Qutulamanmi? Hayotda hamma narsa bo'ladi. Bojangiz nima qilyapti endi menga hozir? Ha, bilmayman, роддом da ko'radim, u ham ko'payishgan bo'lsa kerak-da.